Biz hozir oynaga bitta e'tibor beringlar. Shuncha qattiq zarbalardan keyin ham assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, Alp Motors Bodo'ning ashaddiy kuzatuvchilari, ya'ni muxlislari. Bugun sizlar bilan yangi Alp Motors'ni obnovleniya versiyasini ko'rib chiqqani zavodni showroomiga tashrif buyurganmiz. Buni yangi dizayniga bitta e'tibor berasizlar. Hozirgi yomg'irli ob-havolarga moslashgan pol kabinka qo'yib ishlangan. Buni ko'k va qizil ranglari mavjud. Qizil rangi boshqacha motorimiz, ya'ni o'sha fermaga chiqarilgan motorimizni turibdi. Juda ham gabaritini ochib bergan. Yaxshilab e'tibor berasizlar, oynalari juda ham shaffof qilib ishlangan. Sotim yechib olaman. Juda ham baquvvat, baquvvatligi o'ta ham mustahkam. Listni o'zi ko'chani bozorlarda pol kabinkalar sotiladi. Listni razmeri 080 070 bo'ladi. Buning listini qalinligi 1 mm qilib ishlangan. Juda ham qalin, ya'ni ustiga hozir chiqib ham ko'rsatib o'tirib, sakrab ko'rsatib beraman. Men o'zim 77 kiloman. Ko'taradim yo'qmi? Buni ham bitta test qilamiz hozir. Oynaga bitta e'tibor beringlar. Shuncha qattiq zarbalardan keyin ham buzun turibdi, ya'ni biror joyga xudo ko'rsatmasin, nojoya avariya bo'lib ketasizlar, boshqa bo'lasizlarmi? Sizlarni xavfsizligingizni domestikidan ko'ra ushlab beradi. Alp Motors brendi, haqiqiy Alp o'g'lonlar nimadigan model. Muji motor desa to'g'ri bo'ladi. Xo'p. Motorimiz kubi 200 kubli, 2 metrga 1.35 qilib ishlangan bort razmeri, 2 tonnagacha yukdi. Bexijolla ko'tarib ketaveradi. Balonlarimiz 512 Sayhon simli balon hisoblanadi. Alp Motors brendlari tushirilgan holatda. Motorimizga keladigan bo'lsa, Zongshin motor. Hozir zavodni o'zidan angarga kirib turib, motorni ham ochib, uni ichidagi detallar, zapchas, qanaqa zapchaslar ishlatilinadi. Har safar videolarda Zongshin, Zongshin deyapsizlar. Uni ham tushuntirib beringlar degan obunachilar ham ko'p bo'ldi. Shuning uchun biz zavodda motorni o'zini adini videoni olishga qaror qildik. Qanaqa zapchaslar ishlatilinadi? Ya'ni nagruzkada gradus ko'payib ketadimi, ko'tariladimi? Nagruzka bilan 80 benzin bilan qanaqa yuradi bu motorlar? Ya'ni o'sha sorti pastroq bo'lgan O'zbekistonning 80 benzini bilan yura oladimi, chidaladimi yoki yo'qmi? Budjetliligidan ham, sifatliligidan ham uncha-muncha benzinli motorlarda oxirgi yillarda choyini ichirib qo'yapti. Xo'p, motorimizni razmerlarini aytib o'tdik. Motor kubimiz 200 kubli, 18 litr bak sig'imi, 100 ga 5ta 6ta yuki bilan rasxod qiladi. 5ta 6ta juda ham ekonomichni va eng asosiysi byudjetli variant hisoblanadi. Pol kabinkalar yonida 2ta lupa fari qo'yilgan, bittali emas, 2tali, bu yana ham yoritishga sizlarga imkoniyat beradi. Alp Motors brendlari tushirilgan pol kabinkani o'zimiz ham o'zi ham juda ham qalin qilib ishlangan va elektronning dvorniklarida turibdi. Bu ruchka emas, elektronning o'zi apparat bor, ko'tarib tushiradi. Bakovoyla qo'yilgan yangi obnovleniya versiyasiga ichi o'sha oddiy motorol bilan bir xil qilib ishlangan. Listlari qalin. Urib ham ko'rsatib berdim. Hozir tepasiga ham chiqib ko'rsatib beramiz. Juda ham baquvvat qilib ishlangan listini o'zi. Bismillahir rahmanir rahim. Salafanimiz qani bizni? Bortdagi ham o'ziga yarasha chuqur tizzamdan kelib turibdi va asosiy narsa, mana asosiy narsa shumkalari bilan turibdi motor. Juda ham pachka holatda. Mana sizlar ortiqcha shum yuk olib ketib turganlaringda yukni otib yuborish degan narsalar Alp Motors'da har qanday modelda kuzatilmaydi. Hozir buni tepasiga chiqib endi o'tirib ko'rsatib beramizda. Bismillahir rahmanir rahim. Mana mana ko'rib turganlaringda umuman ortiqcha nima qilgani yo'q. Yana bitta ko'rsatib beraman aka tepib. Bo'ladi. Ishonganlar o'zi ishonadi Alp Motors'ni sifatiga. Ishonmaganlarga ko'rib turganinglardek juda ham baquvvat model. 77 kiloman qaytaraman. Bemalol mana ko'tarib turibdi pol kabinkani o'zi. Bundan boshqa ko'chadan sotib oladigan bo'lsalaring, bozorlardan pol kabinka qo'yib o'zim qo'yaman deydigan bo'lsalaring, list bunaqa chiqmaydi. Bu Adeniz Xitoydan zakazmoy kelgan list, ya'ni o'sha Alp Motors brendi tushirilgan motorlarga chiqarilgan pol kabinka hisoblanadi. Dizayni ham juda o'zgacha, baquvvatligi ham o'ta baquvvat. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rganinglardek sifat,
a'lo darajada. Hozir bu ikkita modelimiz juda ham yangi holatda, ya'ni o'zimiz tashqaridan yig'dirib, showroomga olib kirdik, artirib, moyka qildirib, showroomni ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Endi ishga tushadi, bir hafta 10 kunlar ichida. Hozir bardak holatda, bunga e'tibor bermaysizlar. Ikkita yangi modelimizni narxi endi chiqadi. Narxiga qiziqqanlar, lekin ancha byudjetni, ya'ni ommabop, xalq bob chiqishi aytilmoqda. Qiziqqanlar bo'lsa, kommentariyaga alp yozuvini qoldirsa, albatta javobini biz yozib yuboramiz. Hammalarga rahmat. Like va kommentariya qoldirish esdan chiqmasin.